Assalomu alaykum. Azizlar, sizlar bilan ustoz Abdulloh Boboyev. Bugungi misolimiz ko'pchilikning, obunachilarning fikriga, takliflariga binoan 2160 sonining nechta juft bo'luvchisi bor? Ya'ni nechta juft bo'luvchisi bor? Nechta toq bo'luvchisi bor? Shunaqa savollarni tushuntirib o'tishga, isbotlab o'tishga harakat qilaman. Inshaalloh tushunasizlar degan umiddaman. Azizlar, yana bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Shu opisaniyada qoldiraman. Ya'ni mana shu Telegram kanal ochib qo'ydim. Xuddi mana shu YouTube kanaliga o'xshash. Telegram kanalimni ochib qo'ydim. Mana shu yerda ham chiroyli misollar yechimini berib boraman. Kundan kunga bir 2-3 tadan yangi qo'llanmalar. Endi yoki misollar yechimlari har holda sizga foyda bo'ladi degan umiddaman. Telegram kanalimga ham a'zo bo'lib qo'yishingizni tavsiya qilaman. Azizlar, unda misolimizni boshladik. Avval kichkinaroq sonlardan buni isbotlab, keyin shu oxirida shu misolimizni yechimiga o'tsak. Hop, boshladik. Demak, bizga toq bo'luvchilari soni yoki juft bo'luvchilari sonini topish kerak. Avval bitta son olaman, masalan 4. Ana shu 4 ning nechta bo'luvchisi, ya'ni nechta natural bo'luvchisi bor desa, 4 ni natural bo'luvchilar soni, endi bu kichkina son bo'lgan, uni yozib tushuntiraman. 1 ga bo'linadi 4, 2 ga bo'linadi va 4 ga bo'linadi. Mana bu 4 ning natural bo'luvchilar soni. Endi mana shuning nechta toq bo'luvchisi bor deganda, bitta toq bo'luvchisi bor, nechta juft bo'luvchisi bor deganda, juft bo'luvchisi 2 ta deb og'zaki javob berishimiz mumkin ekan. Va toq bo'luvchilar soniga juft bo'luvchilarning sonini qo'shsam 3 chiqyapti, ya'ni u bizda natural bo'luvchilar soni 3 ta edi. Toq bo'luvchilar soniga juft bo'luvchilar sonini qo'shsak natural bo'lishiga bo'luvchilar soniga teng bo'lib qolaverar ekan. Qani yana bitta misol olaylik, masalan 6. 6 ni ham bo'luvchilarni yozib chiqamiz natural. 1 2 3 6. Mana 6 ni bo'luvchilar, 6 ga bo'linadigan sonlar qoldiqsiz. Buni toq bo'luvchilar 1 bilan 3, 2 ta juft bo'luvchisi 2 bilan 6, juft bo'luvchisi 2 ta. 6 ni natural bo'luvchisi esa 4 ta, 4 ta edi. 4 ta bo'ladigan bo'lsa 2 ta toq, 2 ta juft. Ya'ni yana toq bo'luvchilar soniga juft bo'luvchilar sonini qo'shsam, yana natural bo'luvchilar soniga teng bo'laveryapti. 6 dan keyin masalan 15 ga o'tsak, 15 1 ga bo'linadi, 3 ga bo'linadi, 5 ga bo'linadi va 15 ga bo'linadi. 15 ning toq bo'luvchilar soni nechta deb savol bersa, hammasi toq ekan, e'tibor bering, uni pastiga yozib qo'yaman. Hammasi toq bo'luvchi ekan. Demak, juftlari 0 ta. 15 ning natural bo'luvchilari soni desa 4 ta deb javob beramiz. 4 4 ta toq bo'lgandan keyin jufti 0 ta, ya'ni 0 ta juft bo'luvchisi yo'q. Oxiri masalan 40 desa ham xuddi shunaqa, masalan 1 ga bo'linadi, 2 ga bo'linadi, 40, 5, 4 ga bo'linadi, 5 ga bo'linadi, 8 ga bo'linadi, 10 ga bo'linadi, 20 ga bo'linadi, 40 va 40 ga bo'linadi o'ziga. Demak, 40 ni ana shunda toq bo'luvchisi 1 bilan 5 bo'lyapti. Qolgan 2 ham, 4 ham, 8 ham, 10, 20 va 40 lar, ya'ni 6 ta juft bo'luvchisi bor ekan, 2 ta toq bo'luvchisi bor ekan. Demak, 40 ning natural bo'luvchilari soni o'zi 8 ta. 2 tasi toq bo'lgandan keyin albatta 6 tasi juft bo'ladi. Nimani o'ylayotganimni azizlar tushundingiz deb umid qilaman. Masalan, 16 ni ko'rsak, 16 ni 1 ga bo'linadi, 2 ga bo'linadi, 4 ga bo'linadi, 8 ga bo'linadi, 16 ga bo'linadi. 16 ni 5 ta natural bo'luvchisi bor ekan. 5 ta natural bo'luvchisi bor ekan. Demak, shundan bittasi toq. 5 bittasi toq. Demak, qolgan 4 tasi juft ekan. Nima demoqchiligimni tushundingiz deb umid qilaman azizlar. Ya'ni bundan xulosa quyidagicha kelib chiqyapti. Bironta a sonining, bironta sonning natural bo'luvchilari soni teng bo'ladi shu sonning juft bo'luvchilari soniga, ya'ni birinchi toqini yozing. Toqini tushuntirish oson azizlar. Shu sonning, bironta sonning natural bo'luvchilari soni teng bo'ladi shu sonning toq bo'luvchilari soniga juft bo'luvchilari sonini qo'shganimizga teng bo'ladi. Ya'ni toq bo'luvchisi bilan juft bo'luvchisi nechta bo'lsa, sanab qo'shib qo'ysa ikkovini natural bo'luvchilari soniga teng bo'ladi. Endi biz
o'zi tok bo'lishlar sonini o'zini qanaqa qilib topamiz? Juft bo'lishlarnichi yozmasdan, mana bunaqa chap tarafdagi bunaqa yozmasdan boshqa bir usulda qanaqa topamiz? Shu savolga javob beraman. E'tibor bering, biz tok bo'luvchilar sonini topish qoidasini keltirib o'taman. Bironta sonning, mana bu qoidani eslab turing, buni ishlatamiz. Qarang, bironta sonning masalan 60 ko'raylik, masalan 60 ni n b c 60 masalan natural bo'lishlar soni 60 ni natural bo'lishlar soni teng bo'ladi dedim. 60 ni tok bo'luvchilar soniga, masalan 60 ni tok bo'luvchilar soni 61, 3, 5, masalan yana 15. Ya'ni tok bo'luvchilar soni 62 va o'sha 60 ning juft bo'luvchilar sonini qo'shsak ixtiyoriy son uchun o'rinli shu sonning natural bo'luvchilari soniga teng bo'lar ekan, ya'ni 60 ning natural bo'luvchisi 12 ta, 4 tasi tok ekan, demak 8 tasi juft. Shu yuqoridagi formuladan mana bu isbotam kelib chiqyapti. Azizlar, endi tok bo'luvchilar sonini qanday qilib topiladi yoki juft bo'luvchilar sonini qanday qilib topamiz? Yaxshilab e'tibor bering. Har qanday sonni biz tok bo'luvchilari sonini topa olamiz. Tok bo'luvchilar sonini topishimiz oson kechadi. Juft bo'luvchilarning sonini topish uchun keyin natural bo'luvchilar sonidan tok bo'luvchilar sonini ayirib qo'ysak bo'ldi. Masalan, 60 ning tok bo'luvchilar sonini qanday topaman? 60 ning tok bo'luvchilar sonini topish uchun shu 60 sonini tub ko'paytirishlarga ajrataman. Tub ko'paytirishlarga ajratsam 2 dan 2 ta, 3 dan 1 ta, 5 dan 1 ta, mana shu 60 ning tub ko'paytirishlarga ajralgan holati. Shu 60 ni tok bo'luvchilari sonini topish uchun bitta 60 ni emas, har qanday sonni tok bo'luvchilari sonini topish uchun tub ko'paytiruvchilarga ajratgandan keyin tok asoslariga qaraymiz. Tok asosli darajalariga bir qo'shamiz. Tok asosli darajasiga bir qo'shib ko'paytiramiz. Birga bir qo'shsam 3 birinchi darajasi bitta, bir bor. Shunga qo'shsam 2, 5 darajasi ham bir, darajasiga bir qo'shsam u ham 2. Demak bu 4 chiqyapti. Ya'ni tok bo'luvchilari soni 4 ta ekan. 60 ni tok bo'luvchilari soni 4 ta ekan. Natural bo'luvchilar sonini topish uchun darajasiga 1 qo'shib hammasini ko'paytiradi. Ko'paytiring, 12 ta chiqadi. Demak 12 dan 4 ayirsak, shunda 8 ta juft chiqyapti. Bitta 60 ning emas, mana 15 nigini tekshirib ko'ring. 15 ni 3 dan 1 ta ko'paytirilgan 5 dan 1 ta deb yozasiz. Tok bo'luvchilari sonini topish uchun dedim, tok asoslarini darajalarga 1 qo'shasiz. Tok asos 3, tok asos 5. Toklarını derecesine 1 koşamam. 2 bölədi, 3 derecesine 1 koşsam, 5 derecesine yan 1 koşsam, yine 2 bölədi. Yani 15'te 4 da tok bölücü var. Bu 15'i natural bölücüler sonu bana bu tarafta görsatken de 4 deydi. 4 desi yan tok eken. Demek natural bölücüler sonu yan 4 de, tok bölücüler yan sonu yan 4 de bu geldiği için. Şimdi cüft bölücüler sonu şimdi 0 de bu kol yaptım. Sizler ne dedi? Yetganimni tushunyapsiz degan umiddaman. Masalan 120. Mana shu sonning bizga tok bo'lishlari soni kerak yoki juft bo'lishlari soni kerak. Uni tub ko'paytirishlarga ajratamiz. 2 dan 3 ta bor. 3 dan 1 ta bor. 5 dan 1 ta bor. Tok bo'lishlari sonini topa olamiz doim. Topishimiz oson. Qanaqa qilib toparkanmiz? Tok bo'lishlari sonini topish uchun toklarning darajasiga 1 qo'shamiz. Ya'ni TBC, NBC ni oshnasiz. Sherigi. Toqlari bu yerda 3 bor, yana 5 bor. Toqlarni darajasiga 1 qo'shamiz. 2 ga ko'paytirilgan 2. Demak 120 da ham 4 ta toq bo'luvchi bor ekan. 4 ta. Demak 120 ni natural bo'luvchilari soni mana 120 da NBC sini topadigan bo'lsak, darajasiga 1 qo'shib ko'paysak, 4 ko'paygan 2 ko'paygan 2 bo'lib turib 16 ta bo'ladi. Ya'ni 120 ni o'zi NBC sini natural barcha natural bo'luvchilar soni 16 ta ekan. Shularning ichidan 4 tasi toq. O'z-o'zidan juft bo'luvchilar sonini topish kerak bo'lsa 16 NBC dan bu tok bo'luvchilar sonini ayirtirsak juft kelib chiqaveradi. Yuqorida mana bu yerda shu qoidani ko'rsatib o'tdim azizlar, e'tibor bering. Har qanday sonni tok bo'luvchilar sonini topa olsangiz, natural bo'luvchilar sonini ham topa olasiz. U degani natural bo'luvchilar sonidan jami juft bo'luvchilar sonini, tok bo'luvchilar sonini ayirib tashlasak juft bo'luvchilari soni kelib chiqaverar ekan degan
Anan ileride bu yerde hazır 12'de cüt burcu var ekan. Azar indi yukarıda özümüzde bizge belgen kattara olmuş olduğu anayışını işler. Görsezsek inşallah şu mavzunu atamam düşüngen bölemez inşallah. Bana 2160 sonunun neşte cüft buluşu bu arada genelken biz bu sonunun birinci tok buluşları sonunu topemiz. Onun için tük köp açılığa çıkarmız. 2160'ını 2160 sonunu tük köp açılığa gireceksek tük köp açılığa gireceksek 2'den 4'te bölerken siz ayrıca top edin 3'ten 3'te bölerken 5'ten 1'te bölerken ikiden törtte 16'ya bölünerken de ezler bu. Şunun için 3'ten 3'te var. 5'ten 1'te var. Mano 2160'nin tüm kupayı düşlerge ecrattırılgen. Yok iken 12 oylu meselesi yan böyle. Ana şu. İndi biz bizge cüft buluşlar sonu gerek. Birinci ne dural buluşlar sonu top olarken biz. Birinci ne besin top olsak natural bo'lishlar soni topishni darajasiga bir qo'shib ko'paytirishimiz kerak. Bitta darajasiga bir qo'shsam 5 ko'paytirilgan 4 ko'paytirilgan 2 barobar 40. Demak 2160 ning 40 ta natural bo'lishi bor ekan. Endi shu natural bo'lishlar soni 40 ta bo'lsa, endi toqlarni topsak, toq bo'lishlari sonini doim topa olar ekanmiz va u oson dedim. Toqlarının derecesiyle böyle koşuyoruz fakat. Yani toqları yani 3 bilen 5 var. Yani her doyum sizlere 3 bilen 5 gelirmeydi. Mesela 7 kep oluş mümkün ki ingi misallarda katta rağ misal bu ise. Yani 7 yan buluş mümkün 5'i devamı da şunun için. Değil mi o işlep getiririz. Toqları ya derecesiyle böyle koşuyoruz. 3 kep böyle koşsak. Tur. 5'i derecesi 1 var. Ya böyle koşsak 2 tur kere 2 beraber 8. Ya'ni 8 ta toq bo'lishi bor ekan. Jami bo'lishlari soni esa natural bo'lishlar soni 40 ta. Ha, demak o'z-o'zidan juft bo'lishlari sonini topish uchun juft bo'lishlariga soniga har qanday sonning toq bo'lishlari sonini qo'shsak natural bo'lishlar soniga teng bo'ladi deb aytib o'tdim. Isbotladik uni. Jami 40 ta natural bo'lishidan toqlarini topish oson. Mana oson topib qo'ydik. 8 ta toq bor ekan. Ayirib tashlasak ana şimdi izler 12 30 12 de var mı 30 2 de 32 de cüft bölüşü var iken demek bizim misalımız gibi cevap bilgim sonumuzda S bölü iken 32 de iken izler sizler ben Ustaz Abdullah Baba'yı buldu kingi mavzular gibi yani bundan hemşire oldu misalların işler düşündür ki hareket kılaman yani adı utkende telegram kanal açılıyken yangi telegram kanali ochilgan YouTube a'zosi bo'lishingizni taklif qilaman. Yaxshi misollar, yechimlar berib boriladi. Inshaalloh shu kanalimizni yurg'izamiz oxirigacha. Sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz bilan. Sizlar sog' bo'ling, salomat bo'ling.